Dasturimiz jonli efirda davom etadi. Bugun yurtimizda havo harorati kunduzi 3 daraja sovuq bo'lishi kutilmoqda. Yurtimizga yana nam va nisbatan sovuq havo massalari kirib kelishi kutilmoqda. Va bilasizmi, Nodir, aynan 27 yanvar sanasi shimoliy yarim sharda qishning eng sovuq kunlariga to'g'ri kelar ekan va bu kuni shu boisdan ham hayot qor ostidagi hayot kuni kabi norasmiy nomlar bilan atalar ekan. Ha, qish fasli qanchalar go'zal va sehrli ko'rinmasin, ba'zi bir yovvoyi tabiat vakillari uchun bu haqiqiy yashab qolish imtihonidir. Chunki ayniqsa tog'ning baland nuqtalarini qor qoplaganda ba'zi bir yovvoyi hayvonlar ozuqa topishi mushkullashadi. Shu sabab ham Markaziy Osiyoning eng noyob ekotizimlaridan biri hisoblangan Surxon davlat qo'riqxonasida qish mavsumiga alohida tayyorgarlik ko'riladi. Soha xodimlari tomonidan mana shu hayvonlarni asrash uchun g'amxo'rlik ko'rsatiladi. Surxon bag'ridan tayyorlangan lavhada ana shu haqda so'z boradi. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Mana shunday murakkab va sinovli kunlarda Surxon davlat qo'riqxonasi xodimlari tabiatning noyob xazinasini asrab qolish yo'lida fidokorona xizmat qilmoqda. Qo'riqxonaning barcha hududlarida yovvoyi hayvonlarni sovuqdan asrash, ularni qishning qorli va qirovli kunlaridan sog' omon olib chiqish maqsadida tizimli biotexnik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Navbatdagi ana shunday insoniylik va tabiatga g'amxo'rlik ifodasi bo'lgan tadbir qo'riqxonaning maftunkor Xatak bo'limida yuqori saviyada tashkil etildi. Tabiat posbonlari tomonidan tog'larning baland nuqtalariga hayvonlar doimiy ravishda harakatlanadigan va jamlanadigan hududlarga maxsus ozuqa bazalari, pichan, don mahsulotlari hamda jonzotlarning salomatligi uchun zarur bo'lgan mineral tuzlar qo'yib chiqildi. Bu kabi biotexnik tadbirlar shunchaki mehnat emas, balki ona tabiat oldidagi farzandlik burchining amaliy ifodasi hamdir. Qo'riqxona xodimlarining ushbu sa'y-harakatlari natijasida noyob turdagi hayvonlarning bosh sonini saqlab qolish va ekotizim barqarorligini ta'minlashga erishilmoqda. E'tiborli jihati shundaki, bu jarayon nafaqat ozuqa tarqatish, balki chuqur ilmiy kuzatuvlar bilan ham uyg'unlashtirilgan. Ozuqa to'kilgan maskanlarda o'rnatilgan zamonaviy foto qopqonlar yordamida hayvonlarning oziqlanish jarayoni, ularning qish sharoitidagi holati va salomatligi uzluksiz ravishda monitoring qilib borilmoqda. Ushbu aqlli texnologiyalar yordamida olingan tasvirlar qo'riqxona ilmiy xodimlariga yovvoyi tabiatning qishki hayoti haqida qimmatli ma'lumotlarni taqdim etyapti. Mana, Surxon davlat qo'riqxonasini yettita bo'limi, 10 ta aylanma, 14 ta kvartal, barcha kvartallarida mana shu biotexnik tadbirlar amalga oshirilyapti. Bu yerda har bitta kvartallarga xodimlar biriktirilgan. Xodimlar kunlik hayvonlarni mana shu biotexnik tadbirida to'liq ishtirok etadi, ularni nazorat qiladi. Keyin mana shu qo'yilgan ozuqabop yemlarni oldiga fotoqopqonlarni qo'yib chiqadi. Biz bu fotoqopqonlar orqali hayvonlarimizni mana aynan shu qish faslida oziqlanayotganini kuzatib boramiz. Keyingi qiladigan ishlarimiz, masalan, shu qo'riqxonani mahalliy aholilar tomonidan ham qo'riqxonani qo'riqlanma zonalariga, keyin mana ko'ngillilar bor, shaxsan shu hayvonlarni sovuqdan asraylik shiori ostidagi tadbirlarga ishtirok etyapti. Bu yerdagi o'simlik, hayvonot dunyosini oladigan bo'lsak, boshqa joyda kuzatilmaydi. Shu o'zini Surxon zaminida yagona bo'lgan bu Surxon davlat qo'riqxonasi hisoblanadi. Shuning uchun biz hozir mana shu qish mavsumida oziqobop yemlarni, tuz mahsulotlarini qo'yish ishlarini olib bormoqdamiz. Ma'lumot o'rnida shuni aytish mumkinki, qo'riqxona Ko'htang tog'larining sharqiy yonbag'rida joylashgan bo'lib, dengiz sathidan 850 metrdan 3137 metrgacha balandlik sari go'zallashib, yuksalib boraveradi. Viloyatning Sherobod tumaniga qaraydigan bu hudud Turkmaniston Respublikasining davlat chegarasiga qadar cho'zilgan. Qo'riqxonada 807 turdagi o'simlik asraladi. Shulardan 47 xili O'zbekiston Respublikasining Qizil kitobiga kiritilgan. Qo'riqxonada hozirgacha umurtqali hayvonlardan 26 ta tur sut emizuvchilar, 137 tur qushlar, jami 194 tur hayvonot dunyosi vakillari uchrashi aniqlangan. 25 hayvonot dunyosi vakillari O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga kiritilgan. Qo'riqxonadagi muhofazaga olingan hayvonlardan 18 tur hayvon xalqaro Qizil kitobga kiritilgan bo'lib, mazkur noyob turlardan marxo'r yoki burama shoxli echki, Buxoro tog' qo'yi noyob tur hayvonlar sanaladi.